Bekor qilasan. Qo'yapsanmi? Nega? Sen kafanga boqib yuboraman-ku men seni, qanaqa xiyonat? Qizga telefon qilib turib, "Sanga xiyonat qildim" desangiz, чёткий подарка miz bor. Bo'ldi. Да. Ha, qalaysan, yaxshimisan, tushunsan, charchamayapsan? Yaxshi. Man senga bitta gapim bor edi. Nima? Hozir bitta такой qizni ko'rib qoldimda. Sanga o'shanga u bilan hozir tanishib, sanga xiyonat qilib qo'ydim. Qilib bezovta qilmasan. Qo'yapsanmi? Nega? Sen kafanga boqib yuboraman-ku men seni, qanaqa xiyonat? Yo'q e? Putinni yuborishimni bilasanmi? Xiyonatingga qo'shib? Qanaqa qilib? Hamma narsani qaytar, joyiga tez qaytar. Nima edi o'sha narsalar? Gapini cho'p, Hop, telefonni ham cho'p. Hop. Tushundingmi? Hamma narsa. Tursingda chiqib ketasan, tursingni ham yechib olaman. Yo, to'xtab tur, hali gapimni oxirigacha gapirmadimmi? Hozir mana bitta prank olyotgandi, o'shanga senga telefon qilib, o'sha nima deysan deb telefon qilgan joyim. Bo'ldi, san ichingni bilib oldimmi endi? Nima qilding? Ichingni bilib oldim deyman, hazillashuvdim. Alo. Katta xolang bilan hazillash, pullarni qaytar. Ya man senga prank qiluvdim, просто men серьезный olib ketyapsan. Bo'ldi, jonim, unaqa jahl qiladigan joy emas bu yerda. Bo'ldi, jahl qiladigan joy emas bu. Asalim. Prankmidi? Ha, prank edi bu. Aha. Bo'pti, sog' bo'lasan. Men bilardim. Men bilardim, ko'rdingiz. Bo'pti. Bo'pti, keling tezroq, kutaman. Bo'pti. Ha. Kim bu aka, keling tezroq tashyapti-yu. Mana bu terlashga qarshi samarali vosita Ice Dry aka. Urush qilmadinglarmi hozir? Qatiga sepadi buni. Buni любой joyga, qat terlasa, любой joyga sepiladi. Bo'ldi.